Mani keldim uyi buzulsa sizlar. Men bo'ldi pizdes nima qilmaslardi? Men shunaqa xotinman. Tushundingizmi? Yuring adilga. Qay go'rga tiqilib o'tiring bu. Hujjatingizni ko'rsatmasangiz, men siz ko'rsataman. Shuncha narsa bo'lyapti. Biz ishondik. Men birga asfalt qilamiz, qo'l qo'yberdim. Ishdan kelyapman, qo'l qo'ydim. Detski plashetka, masalan, men maktabga qo'l qo'ymasam ham bo'ladi. Detski plashetka bolalaring o'ynaydi-ku. Mayli, qizim dedim, qo'l qo'yberdim. Nega aldaydi? Nega aldaydi xalqni? Boshqa narsa. Qo'lidan kelarmi-ka shu prezident ag'darish? Kim bo'pti bu prezident ag'daradigan? Hammamizni boshimizga bir balo qo'ydigan xullas. Lekin bu telefon bor. Yo'q, telefoni ham yo'q, o'zi ham yo'q bu hayvonni. Prezidentga qarshi bu, bilasizmi? Ko'rdim, videosini ko'rsatdi-da, videosini ko'rdiyapsa, o'tirib gaplashyapti o'sha terror. Xalq uchun bo'lyapti. Yo'q, mayli, ana erkin aka qatta tanglashmaydi, erkin aka. Tanglasin. Hozir uchastkaga kelishmasin qog'oz. Xo'p, erkin aka qatta o'zlari. O'sha noqonuniy umum manzuri kelmaydigan partiya chiqargan o'sha erkin aka qani? Hozir keladi-da. Qachon ketdi? Sulton aka qachon ketdi? Kecha ertalab yuruvdi-yu. Kecha ertalab men ko'rganman, uyqudan o'tib ketdi. Men o'dimga kirdim. Mana bu 15 ta o'ltami qog'oz bor-da, shunga qo'l qo'ydirib qo'ying. Masalan, qarang-da, shuncha odamni aldab turib-da, masalan, mana bu obodonchi bo'lib, oboda mayli, xo'p, mayli bir akva qo'yar, balkim yerlarni tekislar degan maqsadda qo'yilsa. Aynan. Jim tur, mana o'tib qil. Keyinchi, uzr, gapingizni oldim. Mashta aytdiki, sizlar o'zingizda 1 million 650 ga ishlamaysizlar. Sizlar oyliklaring 3 million deganga obodon uchun ekan-da, men sheriklarim ham kelinglar, o'zimiz ishimiz dedi. Dedi, o'shanga men qo'l qo'ydim, men ham ishondim o'sha narsaga. Значит, biz yolg'on aldanib yurgan ekanmizda 1 million 650 ga. Bizning oyligimiz 3 million ekan deb, men ham qo'l qo'yib berdim. Ha, ashna dedi. Mana o'zi shunga bilsam endi, demak, odamlar uchun harakat qilish kerak-ku, menga 15 ta tashlab qo'l qo'ydiring dedi. Shunga chiqdim men boshqa. Chostochada bir chiroyli o'tiravering. Chaqirsam kelavermaysiz, o'tiravermaysizmi? Men ishonganim sizga. Kelganingizga men ishonganim, chunki har yerdan sement qildingiz, anaqa qildinglar, yugurdilaringiz. O'sha uchun men katta odamni ishonibmanda. Aldak, men shunaqa narsa bo'lganda men xayolimda qurmasman. Nima qilasiz bunaqa? Xudoga shukr, bolalarimiz shunchalik tinch yashayapti. Nima kerak bor sizga? To'g'risiyamda nima kerak bor? Xalq aldab, xalq hech qachon nima deydi? Qo'ymaydi o'zini haqqini. Qizim, men xalqdan. Mana meni ko'rsin, ko'rsin, gapiryapti. Xo'p, noqonuniy nima deydi partiyalar qani? Tuzilmoqchi bo'lgan qachon bu qog'oz qani? Nomeri bo'lsa bering, men telefon qilaman. Tuzilmoqchi bo'lgan o'sha partiya. Hozir bor-u, bilasizmi? Hozir men agar kiradigan bo'lsam, mana Ulxon meni yeydi, erim yeydi, tiriklar yeydi. Men timbo'li u uchun qo'l qo'yganman, bilasizmi? Eringizga istarsan aytavering, bo'ldi istarsan. Yo'q, istarsaga boshqa quloq solmaydi. Odamlarda xo'p deydi, qolgani o'zi biladi. U chunki erkak, uni g'ururi bor uni. O erkak meni bosh ko'tarib yuribdimi? Mana shu mahallada meni Xudoga shukr kam bo'lgani yo'q, ikkita bolasi bor meni.